Savdoni kuchaytiradigan, serxaridor qiladigan, bozori chaqqon qiladigan bir ajib duo bor. Qani endi buni savdogarlar bilsa. Qaysiki savdogar do'konini ochayotib yoki uyidan chiqib ketayotib aytsaki: Allohumma ya mufattihal abvab, iftah lana khayrul bab, Allohumma rzuqna rizqan halalan va rizqan vasi'an bi rahmatika ya arhamar rohimin, anta khayrur roziqin desa. Ey eshiklarni ochguvchi Allohim, bizlarga xayr eshiklaringni ochgin va bizlarga haloldan rizqimizni keng qilgin. Ey mehribonliklarning mehriboni, albatta sen rizq berguvchilarni yaxshisan deb qalbidan o'tqizsa, duo qilsa, ishonsin, bozori chiroyli bo'ladi, savdosi zo'r bo'ladi. Ayrimlarga o'xshab ari uya tutatib yoki bir